أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Ushbu dunyolarni yo'qdan bor qilib, bizlarni shunday ko'rkam ravishda yaratgan Janobi Haq Alloh subhanahu va taolaga cheksiz hamd sanalarimiz, shukronalarimiz bo'lsa yarar edi. Hamda suyukli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga ko'ngillarimizning turlaridan chiqib turgan salovat sharifalarimiz erishsa yarar edi. Salat ibn Umayyas radhiyallohu anhudan kelgan bir hadis sharifida ul ayta, kunlarning bir kunida men keldim Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu qirina. Fa asabtu dhunuban la araha illa min al-kabair. Ulayta men ishladim bir turkum gunohlar. Hamda ul qilgan gunohlarimni ulug' gunohlardan deb o'yladim. Hamda shularning haqida bilishir uchun Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu qirina keldim. Hamda anardan so'radim bularning haqida. Ul menga javob bo'larak mendan so'radi: "Ma hiya?" Nindi bu gunohlar deb. Qultu kaza va kaza. Hadisni yetkazuvchi ayta, men aytdim, shunday gunohlarni qildim, ya'ni falan gunohlarni qildim deb bayna so'ylab berdi. Qala laysat hadhihi min al-kabair. Hamda ul aytdi, shu qilgan gunohlaring buyuk gunohlardan tugildir. Hunna tis'un. Alar 9dir. Al-ishraku billah. Birinchisi bo'larak Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu shu hadisda yetkaza eng buyuk gunohlardan bo'lgani al-ishraku billah, Alloh taolaga shirik qiluv. Ya'ni Alloh taoladan boshqa bor deb, boshqa ilahlar bor deb, hamda ularga tabinu bu buyuk gunohlardandir. Ikkinchisi bo'larak vaqatlu nasama. Ikkinchisi ulda bo'lsa kishini o'tiruv. Haqsiz yerga biror kishini o'tiruv. Wal firaru minaz zahfi. Üçüncüsü bo'larak ayta, sug'ish yo'lida dushmanning qarshisidan qo'shuv. Va qazbul mahsana. Dörtinchisi bo'larak ayta, ulda bo'lsa paq bo'lgan, chista bo'lgan, zina qilmagan xotinga qarata sen zina qilding deb iftira atu. Va aklur riba. Beshinchisi bo'larak buyuk gunohlardan riba ashav, ya'ni protsentga olingan aqshalar bilan ta'min etu, protsentga alu, kreditlar alu. Va aklu malil yatim. Şulayok yetimlerinin ölüşüne koru, yetimlerinin malın aşav. Va ilhadu fil mescid. Yedinchisi bo'larak aytdi, Mescid-ül Haram, yani Mekke yerlerinde, şu Ka'batullah tirayunlarında büyük günahlar işlev dinden çıkaratırgan. Vallazi yestasxiru. Şulayok kişilerine mıskıl itu. Kişilerden külü bu da Müslümanlara tıyılgan amellerdendir. Çünkü bu ulu günahlardandır. Ve buka'ul valideyni minel uquq. Eti enilerinin yaşların çıgaru, alarga hürmetsizlik көрсетіп, alarını mıskıl itip, alarının sözlerini tınlamışı, eti enilerimizin yaşların çıgaru şulay ulu günahlardan bulup dura. Qala libni Umar, etefraqun nar. Şunda Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu mindan so'radi de, sen cehennem otundan qutulurga tiliysinmi? Va tuhibbu an tadkhulal jannah, hamda jannatga kirarga tiliysinmi? Qultu i vallahi. Javob bo'larak men qaytardim, albatta vallahi tilim deb. Qala ahayyun waliduk. Shunda u mendan so'radi de, atiyaning isanmi deb. Qultu indi ummi. Javob bo'larak men qaytardim de, ayya aniyim isan, aniyim menim qiriyimdadir. Qala fa vallahi law alanta laha al-kalam wa ad'amtaha at-ta'am latadkhulanna al-jannata majtanabata al-kaba'ir. Hamda u menga shunday aytdi, Alloh bilan ant etam. Agarda sen aniyingga qarata yumshoq so'zli bo'lsang, ani rizqlandirsang, ta'min etsang, shu buyuk gunohlardan tiyilgan kelish albatta jannatga kirarsin deydi. Hurmatli musulmonlar, ko'ramiz, jannatning kiruv usullari ko'pdir. Hamda ularning ulug'laridan bo'lib turgan birsi ulda bo'lsa, ati anilarimizga hurmat ko'rsatuv, ularni zo'rlav, ularning so'zlarini tinglav. Shunga ko'ra, hurmatli musulmonlar, ati anilarimizni hurmat etarga unutmaylik, ularga qarata yumshoq so'zli bo'laylik, hamda ularning amrlarini bo'ysunaylik.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.